mavzu o'n 15 o'n beshinchi asrlarda italiya reja birinchi savol o'n 15 o'n beshinchi asrlarda italiyada siyosiy ahvol 2 savol italiyada shaharlar rivoji 3 savol italiyada uyg'onish davri italiya 781 yilda italiya qirolligi tashkil topdi va buyuk karlning o'g'li Pepin uning qiroli bo'ldi franklar istilosidan so'ng italiyada mulkdorlik munosabatlari tez rivojlana boshladi sakkiz yuz sakson yettinchi yili buyuk karl suvolasidan bo'lgan karl uch ag'darilgach yirik zadovalar o'rtasida italiya taxti uchun kurash avj oldi to'qqizinchi asrda italiyaga janubdan arablar shimoldan esa vengerlar hujumi boshlandi o'ninchi asrning ikkinchi yarmidan o'n ikkinchi asr boshlarigacha italiyaning ko'p qismi german imperatori ot bir ta'sirida bo'ladi o'ninchi o'n birinchi asrlarda italiyaning milan venetsiya genuya piza va boshqa shaharlari episkop senyorlar iskanjasidan qutulib mustaqil shaharlarga aylandi o'n birinchi o'n ikkinchi asrlarda italiya shaharlarida hunarmandlar va savdogarlar korporatsiyalari ya'ni sexlar vujga keladi kommunalar g'alaba qozongach hokimiyat senyordan konsullar hay'atiga o'tdi shahar savdogarlarining va boy savdogarlarning namoyandalari shu hayat tarkibiga kirar edi hunarmandlar bilan mayda savdogarlar esa hokimiyatga yo'natilmas edi siyosiy va iqtisodiy huquqlarning kommunaga o'tishi zamindorlarning qudratiga putur yetkazadi va italiya iqtisodiyotining rivojlanishi hamda atrofdagi mayda shahar va qishloqlar hududga bo'ysundirish yo'li bilan shahar davlatlarning tashkil topishi uchun turtki bo'ldi bu shahar davlatlarida o'sha davr uchun g'oyat ilg'or bo'lgan yangi davlat shakli ya'ni respublika tuzumi o'rnatildi shahar kommunalar tovar pul munosabatlari rivojlangan qudratli markazlarga aylandi salib yurishlari esa bu yerda port shaharlari rano topishiga ularni yevropa bilan sharq o'rtasidagi asosiy savdo vositachilariga aylantirdi asrda janubiy italiya va sitsiliyani normallar bosib olgan edi bu yerlarda zamindorlik munosabatlari shimol va o'rta italiyadagidan suztroq rivojlandi o'n asrda ham yarim dehqonlarning katta qatlami bor edi sitsiliya qiroli va muqaddas rim imperiyasi imperatori fridrix II shtofen sitsiliyani markazlashgan byurokratik monarxiyaga aylantiradi u o'z hukmronligini butun italiyaga yo'yishga behuda urindi c asr oltmishinchi yillarida janubiy italiya o'ziga anjuy sulolasini bo'ysundirib oladi bir ming ikki yuz sakson ikkinchi yildagi xalq qo'zg'oloni tufayli sitsiliya qirolligi parchalandi o'n uchinchi asr oxiri o'n to'rtinchi asr boshlarida sitsiliyani o'n beshinchi asr o'rtalarida janubiy italiyani ham aragon sulolasi qo'lga kiritib oldi shu tariqa italiyaning janubi ispanlar hukmronligi ostiga o'tdi o'n ikkinchi o'n uchinchi asrlarda Havye, milan va boshqa shaharlarda Norman sadoga va mayda ritsarlar yirik sadogolarga qarshi kurashdi shu davrdagi shaharlar aholisi italiyaga bostirib kirgan german zamindorlariga qarshi qahramonlarcha kurashdi 1158 yilda imperator chiqargan rongl qaroriga binoan italiya kommunalari siyosiy mustaqillikdan mahrum bo'ldi german zamindorlariga qarshi kurash davrida italiya shaharlarida gvelslar va giberlillarning siyosiy partiyalari vujdga keldi 1162 yilda german bosqinchilariga qarshilik ko'rsatishning asosiy markazi bo'lgan milan vayron etildi 1167 yilda shimoliy italiya shaharlari birlashib muqaddas rim imperiyasi imperatorlariga zarba berish uchun lombardiya ligasini tuzdilar german zamindorlariga qarshi kurash italyan xalqining milliy o'zligini anglash usurlari paydo bo'lishiga ko'maklashdi bir ming bir yuz sakson uchinchi yil konstansiya sulhiga binoan italiya shaharlari imperatordan haqiqiy mustaqillikni yana tiklab oldilar shimoliy va o'rta italiya shahar va qishloqlarida ishchi kuchlarining jadal rivojlanishi tufayli o'n to'rtinchi o'n beshinchi asrlarda dunyoda birinchi marta ilk tovar pul munosabatlari paydo bo'lishi va rivojlanishiga olib keldi o' to'rtinchi asr shimoliy va o'rta italiyaning ayrim yirik shaharlarida yollanma ishchilar necha o'n minglab kishiga yetdi asosan movut to'qimachiligida manafaktura paydo bo'ldi o'n to'rtinchi o'n beshinchi asrlarda xalq qo'zg'olonlari kuchayib borishidan cho'chigan semiz popalallar shaharlarda respublika idora usulini tiraniya bilan almashtirdilar o'n beshinchi asrda florensiya milan boloniya ferrara urbona va boshqa joylarda iraniya mustahkam qaror topdi o'n uchinchi asrda italiya shaharlarining elektr rivojlanishi tufayli shimoliy va o'rta italiyadagi ilg'or shahar davlatlarida dastlabki tovar pul munosabatlari vujudga keldi bank ishi dengiz orti savdosi movut to'ish ravnoq topdi bu shaharlar florensiya venetsiya genoya Pisa, poloniya kabi shaharlar edi o'rta asrlarda diniy afsonalar asosidagi asarlar paydo bo'ldi venetsiya va sitsiliyada vizantiya san'atiga yaqin mozaika rasmlar yaratildi o'n ikkinchi asr oxiridan boshlab diniy dastgoh rassomligi va diniy ruhdagi manzarali haykaltaroshlik tarqaldi o'n uchinchi o'n to'rtinchi asrlarda florensiya piza siena va boshqa shaharlar san'atida realistik tamoyillar rivoj topa boshladi o'n beshinchi asrdan uyg'onish davri realistik san'ati taraqqiy etdi rassomlar tabiatga insonga ko'proq murojaat qila boshladilar rassom va haykaltaroshlar anatomiya va optikani ilmiy asosda o'rganib ajoyib san'at namlalarini yaratdilar bu mo'yqalam sohiblari leonardo da vinchi mikelanjelo rafael santi jorjioni ditsian va boshqalar edi o'n beshinchi o'n oltinchi asrlarda mo'yboyoq rassomligi gravyura amaliy bezak teatr dekoratsiyasi san'ati yuksak pog'onaga ko'tarildi o'n oltinchi asr oxiri va o'n yettinchi asrda serhasham va tabtabali barakko uslubi qaror topdi o'n oltinchi asr oxirlarida paydo bo'lgan akademizm va vama san'ati hukmronlik qildi